Somsalar haqida nima deya olasan? Oddiy tandir somsa, boshqa narsa. Somsa to'g'risida nima deya olasan? Qanday fikrdasan? Qanaqa somsa? Ha, turi ko'p u. Qanday, nechi turga bo'linadi somsa? Ha? Yeydigan somsa bor. Yana qanaqa somsa bor? Mana o'zlari bilishadi valloh. Va uyda qolsam, sen qaysi biri, qaysi turiga kirasan? Qaysi turga kirasan, o'zing qilasan. Jiddiylashma. Sen qaysi turga kirasan, o'zing Nechta somsa bor? Aytchi. Sen yo'q, sen o'zing qaysi turga Sen ustozsan. O'zing qaysi turga kirasan? Men hech qanaqa turda emasman. Men bor, men savdogarman. Nechtada kirasan? Men ham savdogar bo'lganman. Somsa necha turga bo'linadi? Bu qo'ymasmi? O'zing Nechi turga bo'linadi? O'zing bilasan, o'zing bilasan, o'zing bilasan sen. Nechi turga bo'linadi? Hozir apeldan qilamiz. Foydalashmardim. Sen ko'pringga ataplaymiz ya. Gurgunni.